Assalomu alaykum, qadrli eldoshlar. Ikki avlod uchrashuvining, an'anaviy ikki avlod uchrashuvining qatnashchilari. Bugun ko'p yillardan beri ona qishlog'imizda, Qo'lan Qarabog'imizda an'anaga aylangan ikki avlod uchrashuv tantanalari shu qishloqning 25-maktabida bo'lib o'tayotir. Avvalambor ustoz sizlarni ko'rganimdan xursandman. Qolaversa bugun bir yaxshi kun, 22 fevral 2025-yilning ilk kunlarida, oylarida shunday bir yaxshi an'ana bo'lib ketirgan bayramni tashkillashtirib turibdi ekansizlar. Bundan 24 yil oldin Hamid Alimjon maktabini bitirib, hozirda har xil sohalarda ishlab turgan yigit qizlarning bugun quvonchli kuni ekan. Avvalambor shu maktabga sizlarning qilgan sovg'alaringiz, hadiyalaringiz uchun o'z nomimdan, kolektiv nomidan, o'sha o'quvchilar nomidan rahmat aytaman. Bugun xizmatlaringizga ajoyib san'atkor ukamiz Muhammad Rizo taklif qilinganlar. Rahmat ustoz. Assalomu alaykum hurmatli mehmonlar, hurmatli aziz ustozlarimiz, muhtaram davramiz qatnashchilari, og'alarimiz, opalarimiz. Birgina aziz ustozimiz aytganlaridek, bir sizlarni elatlaringizda, Qo'lan Qarabog'da bo'lib turgan bir nima deydi buni bir an'ana. Bizani boshqa yerda men ko'rganim yo'q, yana yurtning xizmatini qilib yuribmiz. Men so'naman sizlarni shu yilda bo'lmasa 2-3 yildan bir to'g'ri kelib xizmat qilib ketamiz shunday tadbirlarda, lekin har safar havas qilib ketamiz. Havas qilsa arziydigan bir tadbir bu. Yodingdami ayt, biz kezgan bog'lar, ma'yus bu ko'nglim armonga to'lar, armonlar bag'rim tilganida ham seni sevayim. Do'stu yaqin sinfdosh, uzoq yaqin qarindosh, sevib sevilgan jondosh, didorlashib turaylik, didorlashib turaylik. Men fursatdan foydalanib dastlabki so'zni shu munosabat bilan tabrik uchun sevimli ustozimiz, sinf rahbarlarimizdan birisi Sultonposhsho opamizga sizlarning qarsaklaringiz sadolari ostida so'zni bermoqchiman. Assalomu alaykum hurmatli ustozlar, hurmatli sobiq o'quvchilar. Sizlarni yana bir marta ko'p yana bir marta shu bugungi uchrashuvlaringiz bilan chin qalbimdan samimiy tabriklayman. Sizlarga uzoq umr, keng davlat tilayman. Xudoyim ishlaringizni rivojini bersin, kelajagingiz porloq bo'lsin. Xudoyim bundan keyin ham shunday uchrashuvlar davom etsin. Xudoyim 50 yillik uchrashuvlaringiz ham kelib yurish nasib etsin. Sizlar ham Xudoyim umrlaringiz uzoq bo'lib, shu o'zingizning farzandlaringizning iqbollarini ko'rib o'tirish nasib etsin. Xudoyim sizlarning farzandlaringizni to'ylarına borish bizga ham nasib etsin. Xudoyim sog' salomat yuringlar, qo'sha qaringlar. O'zingizning nelaringiz bilan, juft halollarıngiz bilan. Yana bir bor sizlarni chin ko'nglimdan tabriklayman. Xudoyim bunday uchrashuvlaringiz bardavom bo'laversin. 50 yillik yubileylaringizdan o'tirish nasib etsin. Rahmat hammaga. Kimgadir yaxshi gap aytdik birodar. Kimdir bir umrga ranjib ham ketdi. Kun kecha yosh derdik o'zni bir qadar. Bugunchi balog'at payti ham yetdi. Yillar armoni, yillar armoni. Inson o'z umrini o'ylasa ko'p vaqt qiynaydi o'zidan o'tgan qusurlar. Kimgadir aytilmay qolgan bir rahmat, kimdandir so'ralmay qolgan uzrlar. Yillar armoni, yillar armoni. Qadrli do'stlar, endi sevimli ustozimiz, matematika fanining bilimdoni Po'lategan Mollaberganovga yana bir bora qarsaklarimiz sadolari ostida mikrofonimiz bermoqchiman. Marhamat. Rahmat. Boy nerede olsam tavasam beni. En yaxshi ko'rgan o'quvchim bu. Shu o'tirib bir narsaga quvonib o'tiribman. Xudoyim hayotingiz bundan ham yaxshi o'g'ay. Salomat o'g'aysizlar. Ya bu ustozlarimizning ham safi buzilmag'ay. Sizlar bor qo'lda imkon, sizlar bor dillar ravshan, hayotimiz nuravshon. Ey aziz, ey muhtaram, ey mo'tabar ustozlar. Yana ustozlarimiz so'ziydilar. Qadamboy aka, qilichi uchun qarsaklaringiz marhamat. Mana shu an'ana o'zlarimizdan oldingi menimcha
Egenberdiyev Azat Ekemler başlap bergen. Sen eshitgan bo'lsang, ko'p yillardan beri alıp barasan, nechenchi yilligi hozir yadimda yo'q, 38-yil mi, tug'ilganmi? Mana shu an'ana bizlarda qishloqda hozirga дейін davom etib kelyapti. Bizlar mustaqillik bo'lmasdan burun shu soyuz buzlar davrida 91-yilda bizlar ham uchrashuv qilganmiz. O'zlarimizning ustozlarimiz bilan uchrashuv qilganmiz. Xudoga shukr, mana bizlarda farzandlarimiz ham hozirgacha shu ishni davom ettirib kelyapti. Buni hech qanday minus tomoni yo'q, faqat plus tomoni bor, yaxshi tomoni bor. Mana bir-birimizni ko'ramiz, suhbatlashamiz. Mana qizlarimizni ko'psini tanimay turgan bo'lsak, shu uchrashganimizda o'quvchi qizlarimiz ham tanib olamiz. Endi o'g'illarimizni taniymiz, chunki har bir sinfda, cheri sinfda farzandlarimiz bor. Shu tufayli bolalar keladi, o'g'il bolalar taniymiz-da, yaxshi bilamiz hammasini. Yaxshi yetikchi o'zini kasbini bilmagan yaxshi o'qituvchidan yaxshi. Hayotda har kim o'zining o'rnini topsa, shu yaxshi. Bu sinfko'mi yanglishmasam, Dilnozaxon Jumaboyeva bo'lgan ekanlar. Sinfdoshlarim hammasini tabriklayman shu uchrashuv bilan. Sinfko'mi Sulaymon Ibragimov bo'lgan ekan. Assalomu alaykum. Shu hurmat etib beribsizlar mikrofonni. Rahmat. Tabriklayman hammangga. Yubileylaringiz bilan chin ko'ngildan 9-klassda ekzamen o'tish kerak rus tilida. Masalan, Ravshan opam meni oldi, ekzamenda oldi. Keyin aytdiki, avtobiografiyani o'tib aytib berish kerak. Lekin shunda harakat qildimki, avtobiografiyani Ravshan opamda o'tdim. Yodladim, o'tdim. Bu suluchi menga Peterda 2007da yarab qoldi. Militsiya degan narsa bor. Hamma biladi. Tushdik shunga. Masalan, Chetineshga qamab olib ketdilar. Shunda ot familiyamni yozish vaqtida so'radi. O'zimcha bilishim bilaman, lekin u qaytarish mumkin, ответ qaytarish переводчик местный holatni ko'rganda boshqacha bo'ladi ekan. Shunda aytib turibdi, so'rab turibdi, menga вопрос berib turibdi, men unga yodlaganimcha, esimda borincha o'zim avtobiografiyamni aytib beribman. Bu aytadi, bilmaydi ekan deb aytding-ku menga. Biladi ekan-ku ruschani deb beradi-da. Shunda menga rus tilini shu 9-klassda topshirgandagi ekzamen imtihondagi savolni bilganim yarab qoldi. Baxtli, saodatli bo'linglar. Sog'lik, salomatchilik tilayman. Boshqalarning bilan qo'sha qarib, bolalaringizning rohatini ko'rib yuringlar. Hammangizga sog'lik, salomatlik tilayman. Bundan buyog'ingizda ishlaringizga muvaffaqiyat. Kimki chetga chiqib Rossiyada bo'laman, boshqa yerda bo'laman, muvaffaqiyat ishlaringizga hamisha o'ng'indan boshlasin. Topganlaringiz yaxshi kunlarga buyursin. Baxtli bo'linglar hammangiz. Assalomu alaykum. Yana bir bor ustozlar, o'quvchilar, hammalaringiz sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Zor emasman so'zingga, soya emasman o'zingga. Qoshlaringga bir yor topib ko'rsataman ey ko'zingga. Assalomu alaykum sinfdoshlar, ustozlar. Sizlarni yana bir bor ikki avlod uchrashuv bilan tabriklaymiz. Ustozlar, sizlarga minnatdorchilik bilan dillarimiz hamisha sog' salomat bo'linglar, umrlaringiz uzoq bo'lsin. Sinfdoshlar, kelajakda hamisha sog' salomat bo'linglar, umrlaringiz uzoq bo'lsin. Farzandlaringizning rohatini ko'rishlaringizni tilab qolaman. Til va adabiyot o'qituvchimiz Darmon opamizni eshitamizmi? Men sizlarni hamma shu yilga bitiruvchi, shu yil uchrashib turganlaringizni 22 yildan keyin barcha yigitlarni, barcha oilamizning shamchirog'i bo'lgan qizlar jonimlarning hammasini, shu o'g'lim Almasbekni, o'g'lim Muratjonlarni, barchangizni shu yerga yig'ilib turganlaringizni, kelolmay qolganlaringizni hammangizni shu 22 yillik uchrashuvimiz bilan tabriklayman. Tuproq ko'chalardan chopgan bolalik yillar changi ichra asta yo'qoldi. Uni faqat quvnoq davralarda kula eslamoq qoldi. Endi sizlar katta insonlarsizlar, hayotda katta yo'lga chiqdingizlar.
Yollarınız ak ravan bo'lurgay. Aman bo'linglar, yaxshi kunlarda ko'rishmek bana nasip etsin. Sağ bo'linglar. Nervan opa? Hayotda Qadam akam sizni topganmisiz, Qadam akam topganmisiz? Endi o'zidan so'ranglar uni. Ya sırmıyor bu. Qadam aka keling buyoqqa. Qani shogirdlarga aytmasa bo'lmaydi fikrlar. Darmon opang bilan meni fikrim to'g'ri keladimi? To'g'ri kelsa, shu to'g'ri kelgani uchun bir vaqtlar bizlar yo'lda bu universitetdan yiqilib qaytayotgan vaqtda men 4-kursda bitirib 5-kursda yo'lda topishganmiz. Bu qaytib keltirganda ko'ngil berib, o'zi kitoblarni ko'tarib qaytib kelganman. Yani shu asfaltdan ko'pirgan vaqtda mashinalar yo'q. So'ng birga Saman Shag'al degan odam bor edi. Shofyor vaqtlari bormi bu yerda? Ana shu yo'lqam Gurzoy mashinamni qaytib, uyina borib keng deb keyin sovchi berganman. Ana uskab ketdi. Men shu maktabni bitirib jurnalistika topshirdim. Konkursdan o'tolmadim. Keyin kechkiga oladi ekanlar. Asan opamning bir xolasini balasi doim bor edi. U Baltavoy Quronboyev jurnalist. Men anu redaktorlar oq yo'l tilab net beradilar. Doim Moskvaga o'tib ketdi, kelishni seni olib ketaman o'zim deb. Keyin yig'ilgandan keyin sana вечерний o'qish kerakmidi? U yoqda Urduda, til adabiyotda o'qi. Kerak bo'lsa ijod qilaverasan, olib ketaman dedi. Asan olib keltirdi. Bu qadam avtobusdan ketishga bilet olib keltirdi. Bilet olib qaytib keltirgan. Uchrash, ey, taqdir uchrashib qoldik. Asan doim aytdi. Quronboylar bilan o'qiganmisiz dedi. Hava dedim. Kirdingizmi o'qishga dedi. Konkursdan o'tolmadim dedim. Asan bu men bilan gaplashib turganini doim bildi-da. Uying yondanmi bu dedi. Men buni buncha tanimman, lekin ukasi bilan o'qiganman Quronboy bilan dedi. Quronboy bilan sinfdoshman dedim. Bu odamni bilmayman dedim. Asan aytdi, "Esa men sizlarga bugun boribman. Bu bola yaxshi bola ekan, birga ket, yuklaringni ko'tarishib" dedi. Shunday hayotim mening bilan bog'lanib ketdi. Rayga gazaklar. Qadam aka, sizlarga havas qilamiz. Salomat bo'linglar. Shogirdlarning baxtına, ailengiz. Voy, bolangiz ham bilmaydi ekan uni. Hozir bilib. Vay, kichkina farzandlarimiz shunday yigitlarni top berdi. Qiz berdi, nevaralar berdi. Bize baxtlimiz. Iloyim o'sha qarib yurtimiz. Salomat bo'linglar. Yana bir bora tabrikimiz. Baxtli bo'lib yashash bir umr nasib etsin. Tabriklarimiz. Ana endi ustozlarga ruxsat beramiz. Shoshib turibdi ekanlar, ruxsat so'rab. Balki buni sezmaymiz nogoh. Unda bo'lar baxtimiz butun. Oilada bo'lar mujassam. Shodlik, quvonch va cheksiz orzu.